Go'zal inson, aziz inson, go'zal sayohatga ongsizligingiz, qalbingizga sayohatga tayyormisiz? Qani unda boshladik. Tanangizni bo'shashtiring. Tanangizni butkul, o'ziga qulay, eng yoqimli holga kelishiga ruxsat bering. Bu yoqimli bo'shashish boshingizdan, ikki qosh orangiz, ko'zlaringiz bo'shashganidan his qiling. Tillaringiz, jag'ingiz bo'shashsin. Bo'yningizni bo'shashtiring. Ikki yelkangiz va qo'llaringizni bo'shashishiga ruxsat bering. Va bu yoqimli bo'shashish qo'lingizni uchlari jimirlayotganidan his qilishingiz mumkin. Chuqur nafas olib, ko'krak qafasingizni bo'shashtiring. Barcha ichki a'zolaringiz, jinsiy a'zolaringiz bo'shashsin. Oyoqlaringiz bo'shashayotganini, oyoqlaringizni barmog'ini uchini chimirlayotganidan his qiling. Tanangiz o'zingizda eng qulay holda barcha e'tiboringizni nafasingizga qarating. Muzdek havo tortilib, iliq havo chiqayotganini his qiling. Tanangiz bo'shashgan holda har nafas olib chiqarayotganingizda o'ziga eng qulay, eng xavfsiz holda tanangiz bo'shashayotganini his qiling. Bo'shashish butun tanangiz, ikkinchi tomonga qanday harakatga his qiling. Qo'lingizni yurak urishingizga yuragingizni urayotganda to'lqinlar va vibratsiya tanangizga berayotganini his qiling. Hozir siz buni 3 yildan keyingi bir nuqtangizga boramiz. Ishontirib aytamanki, sizga juda ham bu mo'jiza, bu go'zal hayotingiz yoqib qolishadi. Va siz qayta bu hissiyotni his qilgingiz va buni yoqimli, mo'jizaviy ekanligini his qilishingizni, xohlashingizni ishonaman. Bu nuqtangizda o'zingizni yotog'ingizdan turib ketmasdan yotog'ingizga razm soling. Balkim bu siz anchadan beri orzu qilayotgan uyingizdir. Yotog'ingizga, balkim bu xonada bitta o'zingiz emasdirsiz. Yoningizda kimdir yotgan, yoningizdagi insonga razm soling. Sekin turib, pardangizni oching. Balkim siz dengiz bo'yidagi mehmonxonadadursiz. Yoki bo'lmasam, o'zingiz orzu qilgan hovlingizda-dursiz. Yoki baland qavatli yangi domingizda-dursiz. Balkim siz eng buyuk mehmonxonadan Ka'bani ko'rib turgandirsiz.
Bu mahallada derazadan chiqdi. Yoqimli kirayotgan shamolni his qildi. Dengiz sohilidagi palmalarni urayotgan uzoqlayotgan shamol dengizlarni to'lqini yoqimli shamol his qilayotgansiz. Balki yangi hovlingizdagi daraxtlar gullagan, qushlarning sayrashini eshitayotgansiz. Balki domingizdan pastdagi avtomobillar turadigan joy, balki domingizda o'rtasidagi favvora fontani ko'rayotgansiz. Balki Makkadagi eng baland soat mehmonxonasida Ka'baga qarab turgansiz. Bu yerda bolasini qizga yoqimli ifoda yuzingizga urayotgan his qiling. Balki quyoshga qarab turgansiz. Endi oilangizga qarang. Bu xonangizni ko'zdan kechiruvchi. Har bir detallariga alohida balkim sizni orzu qilgan guldonlaringiz, vazalaringizda gullar turgan. Siz qachondan beri olishni xohlagan xonaga mebelga, qo'llaringizga, qandillaringizga, pardalaringizga chap qo'lda to'g'ri u yerda bo'y barobar katta oyna, necha kilo oltin rangdagi bo'lgan, bo'yingiz bilan barobar go'zal o'zingizni tomosha qiling. Balkim siz u yerda umuman boshqa qomat egasidirsiz. Sochlaringiz, ko'rinishingiz balkim umuman boshqa. Balkim siz u yerda yosharib qolgandirsiz. Yuzlaringiz, ko'zlaringiz, holatingiz o'zgacha. Balkim ustingizdagi kiyib olgan lestitsani ham yoki shok bo'lgan yotoq kiyimingiz, anchadan beri orzu qilayotgan ustki kiyimingizdir. Kiyimingizga alohida yuzlaringizga ko'rinib shu holatga kelishim uchun nima qilishim kerak deb oynangiz qarshisida turgan go'zal o'zingizga savol bering va yaxshilab e'tibor bilan uni javoblarini ahamiyat bilan hammasini eshitib ongsizligingizga yozib oling. Sendan minnatdor deb o'zingizga minnatdorchilik bildiring. Sekin, juda ham sekin orqaga qaraymiz. Barcha neyronlarimiz yangi hayotga tayyor qilib orqaga qaraymiz. 2 yangi mendan o'zingizdan olgan barcha xabarlarni qilishlikka tayyor qilib orqaga qaraymiz. 3 yangi hayotga, mo'jizaviy hayotga qadam qo'ygan holda
Yoningizda barcha bo'layotgan voqealar, mo'jizalar, hayotingiz xursandchilikka to'lgan holda orqaga qaytamiz. 3. Sekin. Qo'llaringizni oching. Hozir turibga chiqishingiz. Balkim uxlayapsiz. Dam oldingiz. Yoki uxlagingiz keladi. Lekin o'zingizga kelganingizda albatta o'zingiz aytgan yangi o'zingiz go'zal o'zingiz aytgan barcha xabarlar yozib va buni kun tartibingizga kirgizib albatta unga rioya qiling. Ishonib turib aytamanki, sizni 3 yildan keyin o'sha xonada turishingizga faqat o'zingizni qilgan hayotingizdagi mas'uliyatingiz, o'z hayotingizdagi o'zgarishlarga tayyor bo'lgan o'zingiz hal qilasiz. Ishonamanki, siz to'g'ri qarorni qabul qilasiz va yangi omadli hayotingizda sizga omadlar tilab qolaman. Birga bo'lganingiz uchun rahmat.